Assalomu alaykum hamma hamma. Men hozir Abilin Kansas shtatidaman. Mamta xamirga o'xshagan mashina, endi dahshat mashina buchi. Bu mashina kamida 13 tonna keladi. Va endi mashina bu narsa South Carolina'da endi tuzatilgan, Kaliforniyaga olib ketilyapti armiyaga yana qaytib. Mana bunda taxminan qilsanglar bo'ladi. Balonchi umuman o'q otmaydi, yo'q o'q otadi. Yana o'z holi kelib qovuradi, nasos urilaveradi. Vashcha endi shunaqa mashina ishlangan unaqa-bunaqa o'qlar o'tmaydi mana. Mana mamma ochiladigan eshiklar vashcha endi haqiqatda haqiqatda mashina edi. Prosta yonida turishi o'zi odamga voqmas oladi. Qochmam yuqorida bu yerda endi mig'niyamiyotmi, u qotadiganmi, xudo biladi. Men endi har narsa o'rnatsa kerak bu yerda. Da, вообще texnologik tizima endi o'zi vayanlar juda sodda ishlanadi, keyin juda mashina ishlanadi o'zi. Mam o'ynani o'zi вообще mam qalin bu konkretni anu buchi endi haqiqatda dahshatli qalinligi. Vau o'ynachi. O'ynayam bir 2 bar 2 tami bilmadim bu yerda. Endi juda mashina edi. Mamma olu yonish sistemi oldin olishmi? Je bir ajoyib. Mam chiqdi. Anaqa nima bilmadim. Control intercommunication. Highway. Cross country. Mud, sand and snow. Emergency. Har xil yo'llarda yuradigan anaqalarda optionlar. Filtr sistema. Bu ham xuddi anaqa choklarga o'xshagan o'sha havo tormoz sistemasi. Kotta o'sha alkali haydaydigan mashinaga o'xshagan sistema. Menga nimasi yoqdi? Qozoni 3 pulday hammasi tushuntirilganda. Juda anaqa yaxshi. Pre-operational checklist. Yeah, pre-trip inspection. Haydashdan oldin tekshirish kerak edi, nima-nima hammasi to'g'rimi? Wow. Night vision sistema ham bor ekan. Ya qo'yli. Bu вообще мощный самый. Мощный, lekin bog'langan. Haqiqatda qo'l qo'zi bo'ladi, вообще мощный mashina. Mana bunaqa 13 tonnali mashinada ancha ishlab chiqilsa bo'ladi. Mana to'q qilish uchun har qanaqa katta mashinalarni ham tortib chiqara oladi-da. Prinsiplar bilanadigan qanaqadir ish qilib je mashina ishlanganda. Qo'yli nasos urishga ham liniya qilib qo'yilganda tayyor. Motordan havo ishlab chiqaradi-da. Keyin balon bo'sh bo'lsa urib tashlash uchun-da. Mama, vaxlamoy gaz ishlab chiqaradigan trubkasi вообще katta-da endi.
Yani bahasını bilmiyorum ben, orası kıymet tursa gerek bu narsalar. O'zi umuman davlat kontraktini olgan qanaqadir kompaniya firmalar juda zo'r pul ishlashadi, ularga zo'r pul to'laydi davlat tomonidan. Ish qilib podvoz qilmasa bo'ldi. Zina. Vashi. Har bitta detal shunaqa mushni ishlangan, unaqa bunaqaga sinmaydi bu. Da, bu moshinlar xamirdan ko'ra ancha baquvvat. O'zi xamir ham vayenniy moshin hisoblangan, keyin o'sha odamlarda spros katta bo'lgandan keyin grajdanskiy ham ishlab chiqarish boshlashganda. Furaga o'xshagan mana bu marker lightslari ham bor ekan. Da, heavy duty vashi mochne. Mana mana treyler o'sha tov qilish uchun treyler har qanaqa prisep ulash uchun moslangan narsalar bular. Mana mana shunaqa Humvee. Hozir o'zi men furalni to'xtatadigan joydaman. Bu yerda endi har xil servislar ko'rsatiladi. Mana mana bitta salar ko'ladigan joylar. Mana bitta haydovchilar dam oladi. Juda katta joy. Da, Lowe's. Bunaqa kompaniyalardan juda ko'p, konkurentsiya juda dahshat. Haydovchilarni jalb qilish uchun har qanaqa servislar juda ko'p bo'ldi. Keyin juda ko'p privilegiyalar beriladi, masalan, salar qolsa tekinga dushga tushish. Da, mana shunaqa joylar. Bu videoni ham yakunlaymiz. Bo'pti, salomat bo'linglar, yaxshi kayfiyatda yuringlar. Tinch bo'linglar.